bilmirəm, qayğırıb, gəlmirəm ki, Allah razı olsun, kəsəlmişsiniz, nə bolduyuz, COVID bolduyuz, nə bolduyuz, var, bizdə birəsə yazdılar. Yazda COVID bu gəm mən, bu səfər tomoğum orub, tomoğum orub, qatda orası mən nəqlüsqə bir işlə varıb, ovozumun, mən çıxmək qaldı. Kim, yadıb biçəni aldım. Qanaqa dorilar qildingiz, nimalar qildingiz deb yozibsizlar, albatta storieslarimni bo'lishib boraman. Va sanda antibiotiklar, kapsulalar olib, iloji boricha 3 kun gapirtirmay turishdi. Ovozim umuman yo'qolib qolgandi. Alhamdulillah, mana 2 kundan beri ovozim chiqib, o'zimga kelib, xudo xolasa, dushanba kuni sizlarga aksiya uyushtirib qo'yganman. Harakat qilib, mana bugun o'zimni tiklab, dadamiz 3 kundan beri toza havoga ham chiqmadi, zuyundi. Ozgina aylantirgani ko'rim ko'targani olib chiqdi. Ko'pchiliklar iltimoslarga ko'ra qoshimizni ishni o'zingiz chizib bering, arzonroq qilib, qaynalimiz, bolalimiz, sharoitimiz og'ir deb iltimos qilganlarga ko'ra ishni o'zim shu fevralda oxirigacha aksiya qilyapman. Qoshlaringizni 2,5 ming so'mdan shu amerikanskiy yaxshi kraskalarimiz yordamida vojib qilib qo'ya beraman, xudo xolasa. Faqat bir kunda 3tadangina odam qabul qila olaman, chunki bilasizlar, qoshni juda ham uzoq chizaman. Shunga sizlarni iltimos qilib qo'ygan bo'lardim, albatta yozilib kelishlardi. Yozilib, o'chir bilan aytgan vaqtimizga vaqtida yetib kelsak, xudo xolasa, o'zingizlarni ham vaqtingizdan yutasizlar, meni ham vaqtimni kamim qilasizlar inshaalloh. Shu videodagi hozir administratorimning nomerini yozib qoldiraman. WhatsApp orqali yozilib kelishingiz mumkin bo'ladi. Aksiya bilan pudrovoy brovi 2,5 ming so'mdan beraman, xudo xolasa. Ertadan, dushanbadan boshlab inshaalloh sizlar xizmatingizdaman. Kim menga mehr ko'rsatib, xola-xola so'rab meni yaxshi ko'rgan bo'lsa, Alloh uchun men sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlarga ehtiyot qilinglar, xudo xolasa har kuni sizlar bilan birgalikdamiz.